Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Mana Ramazonda oxirgi 10 kuni qolyapti azizlar. Biz mana ko'rib turganingizdek, Javohirbek farzandimizga uy qurishni boshlab oldik. G'animat bo'ling, har bir daqiqa g'animat. Zakot bermoqchi bo'lsangiz, ayni o'rni azizlar. Bizga qurilish materiallari kerak. Mana xudo xolasa juda ham chiroyli shaklda avval sizlarga taqdimot qilganimizdek, Javohirbek farzandimizga uy qurishni boshladik. Vaqt o'tyapti azizlar. Ramazonda qilingan har birta xayr-saxovat juda ham ziyoda ajrlik, savoblik. Bizga qo'shiling, telefon raqamlarimizga bog'laning. Bizga albatta sizning ko'magingiz, saxovatingiz kerak. Kelib kelayotgan, yaqinlashib kelayotgan hayit hammamizga muborak bo'lsin.